Iman Shop kuzatuvchilari, mana bunaqa yengilliklarimiz ham kelgan. Material o'sho, турецкий, качество siga вообще gap yo'q, qizlar, yumshoq. Bemalol bahor, kuz kiysanglar bo'ladi, materialiga gap yo'q. Размер lar 1, 2, 3 bo'ladi. Birini 48 50 ga, 52 ham kiysa bo'ladi. Agar sal приталенный kiyadigan odamlar, ayollar bo'lsa, ikkisini 54 gacha, uchi bo'lsa 56 gacha sig'adi. Качество bomba, qizlar. Fasonni qaranglar. Bu go'zallik nima deyapti? Вообще chiroyli turibdi, qarang. Judayam chiroyli. Cho'nchaklari bor. Pullarni bemalol solib yursanglar bo'ladi. Mana bunaqa cho'nchaklari ham juda qulay. Вообще menga yoqdi, qizlar. Качество ni qaranglar. Buni лук qilib, ro'mollar, oyoq kiyimlar, сумочка lar bilan moslab olsanglar, вообще zo'r turadi. Materiali zo'r. Yubkasi kenggina, koftasi ham yopishib turmaydi. Mana ko'ringlar. Judayam chiroyli turadigan narsa. Ulgurib qolamiz.